Assalomu alaykum. Shunday manzillar borki, inson u yerga oddiy qadamlar bilan bormaydi. Umid qadamlari bilan boradi. Ana shunday maskanlardan biri bugun Urganch shahrida joylashgan Xalqaro Surjimit klinikasidir. Keling, klinika bugun xalqimiz orasida juda mashhur bo'ldi. Keling, klinikaning bir kuni bilan tanishamiz. Inson har kuni minglab marta nafas oladi. Biz ovozimiz orqali fikrimizni ifoda qilamiz. Quloqlarimiz orqali atrofimizdagi olamni anglaymiz. Ammo ko'pincha bu ne'matlarning qadrini ular bilan bog'liq muammo paydo bo'lgandagina his qilamiz. Burun bitishi, tomoq og'rig'i, quloqda shovqin yoki eshitish pasayishi kabi holatlar ba'zan oddiy tuyulsa-da, ortida jiddiy kasalliklar yashiringan bo'lishi mumkin. Bugungi dasturimizda aynan quloq, tomoq va burun kasalliklari, ularning oldini olish, zamonaviy davolash usullari hamda lor sohasidagi yangi imkoniyatlar haqida suhbatlashamiz. Suhbatdoshimiz Surjimit klinikasining tajribali lor shifokori Umidbek Xudoyberganov. Bugungi kunda bemorlar murojaatlarini e'tibor beradigan bo'lsak, oldingiga nisbatan allergik kasalliklar miqdori ko'payganligini mana shu statistikalarimiz ham ko'rsatib turibdi. Buni endi ekologik o'zgarishlar bilan yoki bo'lmasam mana shu hozirgi havoni changli, quruq havo hisobini bilan bog'lashimiz mumkin. Burunni tashqi deformatsiyalarini, travmadan keyingi burun sinishlari yoki tug'ma burunni shaklini qo'pol deformatsiyali bo'lib tug'ilganlar murojaat qilishlari hozirgi kunda miqdori ancha ko'p tashkil qilib turibdi. Demak, klinikada rinoplastika operatsiyalari ham amalga oshiriladi. Bu rinoplastika bu faqat tashqi ko'rinishni o'zgartirish uchunmi yoki bir foydali jihatlari ham bormi? Rinoplastika operatsiyasi o'zi ikki xil bo'ladi. Estetik rinoplastika va funksional rinoplastika deyiladi. Estetik rinoplastika bemorni tashqi ko'rinishida o'zini yoqmagan xususiyatlarini, burnini o'zgartirib, yuzina mos, tabiiy operatsiya qilinganligi bilinmaydigan burun qilib berish operatsiya yo'li orqali. Bunda nafas olish muammosi bo'lsa, uni ham bir vaqtning o'zida tuzatib ketish mumkin. Ya'ni burunning ichki suyaklarining qiyshiqligi to'g'rilanadi, burundagi rinitlar bo'lsa, gipertrofiya, etlarning kattalashishi bo'lsa, ularni ham bir vaqtda qilish mumkin. Yoki gaymarit degan muammolari bo'lsa, surunkali gaymaritlardan qiynaladigan bo'lsa, ularni ham shu operatsiyaning o'zida bir vaqtda operativ yo'l bilan hal qilish mumkin. Ikkinchi turi funksional rinoplastika deyiladi. Funksional rinoplastika bu burunning nafas olishini diklash boshqa operatsiyalar yordamida, ya'ni septoplastika operatsiyasi yordamida qilib bo'lmaydi, to'liq diklanmaydi. Shunday holatlarda rinoplastika operatsiyasi qilinadi. Misol uchun burunning tashqi klapini. Mana shunday bemorlarimiz bor, burundan nafas chiqarib biladi, lekin olib bilmaydi. Olgan vaqtida burunning tashqi derisi burunning klapan sifatida yopishadi. Bunday holatlarda septoplastika operatsiyasi hech qanday natija bermaydi. Ko'pchilik bemorlar boshqa joylarda septoplastika qildiradi, lekin burundan nafas hali diklanmaganligidan shikoyat etib keladilar. Bunday holatlarda bemorlarimizga funksional rinoplastika operatsiyasini tavsiya etishimiz kerak. Bunda burunning nafas olish faoliyatini diklash uchun burunning derisini ham opora, ya'ni tayanch funksiyasini diklashimiz kerak. Buning uchun bemorning o'zini burnundagi tog'aylardan foydalanib, karkasi qaytadan yasaladi, ya'ni rekonstruksiya qilinadi. Shundan keyin bemorimiz to'laqonli nafas olishi imkoniyatiga ega bo'ladi. Surjimit klinikasida yana qanday murakkab operatsiyalar amalga oshiriladi? Lor sohasini quloq, tomoq, burunni barcha turdagi operatsiyalari yo'lga qo'yilgan. Misol uchun aytishimiz mumkin, yuqori texnologik operatsiyalardan FES operatsiyasi deymiz, Functional Endoscopic Sinus Surgery. Bu burun atrof bo'shliqlaridagi turli xil muammolarni endoskopik yo'l bilan, o'zini tabiiy yo'llaridan hech qayerdan kesmasdan kamera endoskopi yordamida kirib qilish. Misol uchun bu surunkali gaymarit bo'lishi mumkin yoki surunkali frontit bo'lishi mumkin. Polip hosilalar o'sishi, yaxshi sifatli, yomon sifatli o'smalar o'sishi, bundan tashqari turli xil yot jismlar, misol uchun mana shu yuqori tishlarga plomba qo'ygan holatda tish plombasini gaymer bo'shlig'iga o'tib ketish holati juda ko'p uchraydi. Mana shu holatlarda ham biza hech qayerdan kesmasdan, tishni butunligini buzmasdan burunni tabiiy yo'l orqali bu yot jismlarni olish imkoniyatlarini egamiz. Bundan tashqari quloqni murakkab operatsiyalari, timpanoplastikani 5 tipi ham mana shu klinikada yo'lga qo'yganmiz. Ko'pchilik
operatsiyalarimiz yaxshi, bemorlarimiz xursand. Endi Surjimet klinikasini lor sohasi boshqa klinikalardan ajralib turadigan jihati nimada? Faqat xorijga ketib yoki respublika markaziga ketib operatsiya qildiradi bemorlar. Bu yerni o'zida bormi shu narsalar? Va albatta bor. Mana shu endi rinoplastika operatsiyasini aytishimiz mumkin. Funksional estetik rinoplastika operatsiyasi o'zimizda yo'lga qo'yildi. Mana to'laqonli tekshirishdan, diagnoz qo'yishdan tortib, bemorning reabilitatsiyasi, keyingi tiklanishi, uni kuzatib turish, uzoq muddatda 6 oy, 1 yil, 2 yildan keyin ham kuzatish, hamma tajriba, chet el tajribalarini asosan Turkiyaga borib kelib, shu yerda o'rganib, hozir mana shu Xorazm viloyatimizda yo'lga qo'yganmiz. Buni to'laqonli mana shu xizmatni bemorlarimiz ko'pchiligi hozir Toshkentga borib operatsiya qildirishdan ko'ra o'zimizni tanlashyapti va natijalarimiz ham yaxshi bo'lib turibdi. Bundan tashqari mana endi yo'lga qo'ygan yangi sohalarimizdan mana tug'ma, quyonlab va bo'ri tanglay diagnozi bilan, tashxisi bilan tug'ilgan bolalar bor. Bunday holatlarda burunni qanotlari ham o'tirib qolgan bo'ladi. Mana shu ikkita deformatsiya birga keladi ko'pincha. Shunday holatlarni ikkilamchi rinoplastikalarni va xeloplastikalarni mana yo'lga qo'ydik. Natijalar hozircha yaxshi. Yaqin muddatdagi natijalarimiz yaxshi, yana kuzatib boryapmiz va mana shu Toshkent shahridagi Koreyadan kelgan mutaxassislar bilan maslahatlashib, ular bilan shu o'zlarimizni kamchiliklarimiz yoki bo'lmasa taktikalarimizni to'g'riligini muntazam ravishda axborot almashinib turibmiz. Lor sohasida malaka oshirish masalasi qanday hal qilingan? Mana eshitdim, chet ellarda malaka oshirar ekansizlar. Qancha vaqtning ichida malaka oshirasizlar? Shu haqida to'xtalib o'tsangiz. Muntazam ravishda o'zimga maqsad qilib qo'yganman. Yiliga kamida 2 marta chet elda malaka oshirishni va o'zimizda kamida 4-5 marta malaka oshirishni o'zimga maqsad qilib qo'yganman. Mana shu an'anani hozirgi kungacha mana 9 yillik ish stajimiz bo'lsa, har yili bajarib kelyapmiz. Mana olgan bilimlarimizni mana shu o'zimizning viloyatimizdagi bemorlarimizga ishlatib, ularga manfaatli bo'lishi uchun har kuni harakatdamiz. Bugungi kunda ko'pchilik yurtdoshlarimiz xorijga chiqib yoki respublikamiz markazida quloqqa parda qo'yish amaliyotini bajarib kelyaptilar. Surjimet klinikasida ham shunday amaliyotlar bormi? Jarrohlik amaliyotlari qilinyaptimi va bu foydalimi? O'zi shunday jarrohlik amaliyotlarini qilish kerakmi? Shu haqida bir to'xtalsangiz. Quloq pardasini teshigi bu ikki xil sababdan bo'ladi. Ya'ni quloqdagi, o'rta quloqdagi muammolardan, quloqning yiringlashi, yoshlikda oqib qolgan bo'lsa, mana shu qayta oqish natijasida nog'ora parda bitmay qoladi va doimiy teshik hosil bo'ladi. Bu birinchi sabab bo'lsa, ikkinchisi travmadan keyingi, ya'ni biron bir barotravma deymiz. Mana shu quloq pardasiga bo'ladigan ta'sirlar, tashqi ta'sirlardan mexanik tarzda teshilib qolishi bo'ladi. Bu mana shu ikkinchi turdagi nimamiz quloq pardasini teshilishi o'z-o'zidan 3 oydan 1 yilgacha vaqt orasida bitish imkoniyati bor. Lekin mana bu quloq pardasini o'zini va o'rta quloqning kasalliklarida bo'ladigan teshiki bu o'z-o'zidan bitmaydi. Buni o'z vaqtida operativ yo'l bilan yamash kerak. Ya'ni timpanoplastika operatsiyasi aynan quloq pardasi teshigini yamash operatsiyasi hisoblanadi va undan tashqari o'z vaqtida ko'rsatilgan birinchi yordam va mana shu operatsiyaga bemorni yo'naltirish bemorni katta xarajatdan va qiynalishdan, operatsiyaning murakkabligidan qutqarib qoladi. Chunki bemor ertaroq bizga qancha erta murojaat qiladigan bo'lsa, yengilroq operatsiya turini tanlaymiz, ya'ni timpanoplastika birinchi tip yoki ikkinchi tipni tanlaymiz. Chunki quloq uncha hali zararlanmagan bo'ladi. Bunday holatda ham operatsiyamiz yengilroq kechadi, ham arzonroq kechadi. Bemorlarimizga va mana shu lor vrachlarimizga tavsiya o'z navbatida, o'z vaqtida bemorlarni to'g'ri yo'naltirishni bilish kerak. Chunki 1 oy yoki 3 oy oldin qilingan muolaja ham bemorni katta muolaja o'tkazishdan qutqarib qolishi mumkin. Bu bemorimiz 6 yoshda doimiy burundan nafas olish qiyinligi, tez shamollash, og'izdan nafas olish shikoyatlari bilan ota-onasi olib kelgan.
Ko'rgan vaqtimizda adenoid vegetatsiyasi 3-darajasi tashxisi va tanglay murtaklari kattalashganligini ko'rdik va operatsiyani tavsiya qildik. Hozir bemorimizni endoskopik shever yordamida adenotanzilotomiya operatsiyasini o'tkazamiz. Xudo xolasa bolamiz burun orqali nafas olishlari to'liq tiklanadi va qaytalanuvchi angina va shamollashlardan qutuladilar. Adenoid vegetatsiyasi xalq tilida burunda e'tibor deb aytiladi. Bu operatsiya oldin mahalliy anesteziya ostida qilingan, ya'ni bemor bolani uxlatmasdan. Hozirgi kunda umumiy anesteziya ostida operatsiyani o'tkazamiz shever yordamida. Bu o'ziga xos bolaga noqulayliklar yaratadi. Bemor bolamiz stress olmaydi, ya'ni qo'rqish narsa bo'lmaydi. Uxlagan holatda hech narsa og'riq sezmaydi. Va shever yordamida adenoid to'qimasini to'liq olish mumkin. Qoldirmasdan bu qaytalanish xavfini kamaytiradi yoki to'liq yo'qotadi. Endoskop nazorati ostidagi shever yordamidagi adenotomiya bu oxirgi butunjahon tavsiya qilgan adenotomiya usullaridan hisoblanadi. Bizning klinikamizda shu mana Striker apparati yordamida, shever zamonaviy apparatlar yordamida shu operatsiyalar qilinadi. Adenotomiya operatsiyasini ham tugatdik. Bu halqumdagi adenoid bezini oldik to'liq va koagulyator yordamida kuydirib, mana o'rnini qo'ydik. Xudo xolasa bu usulda olingan adenotomiya qaytalanishni oldini olishga yordam beradi. Farzandingiz nimadan bezovta bo'lgan? Nafas ololmasadi, uxlonda qiynalar edi, og'zidan nafas olar edi. Bugun jarrohlik amaliyoti o'tkazdik. Qanday bo'ldi? Yaxshi, Xudoga shukr. Bir sata chiqdi, yaxshi. Kelib ko'rinib turar edik, ishonganimiz uchun keldik. Operatsiya yaxshi bo'lib o'tdi. Farzandimga ko'ra burun o'sma et bor ekan, shuning uchun bezovta qilib yurgani uchun olib keldik. Shu yerda doktor Umidbek akamiz yonina ko'rdilar, operatsiyaga kirdilar. Shu yerda kutib turdik. Heyecan bilan kutib turdik. Yaxshi bo'lib o'tdi, Xudoga shukr. Hozir chiqdi. Yine xursandmiz. Doktorga katta rahmat. Oldin bir joylarga murojaat qilganmizmi? Havo boshqa nelar olib borganmiz, shuning doktorlarga olib borib, bu o'tib ketadi vaqtinchalik narsa, bu shamollash deb aytganlarda. Shuning uchun bu yerda xo'rlik tortadi deymiz. Biz og'zini ochib uxlash, shuning bo'lavergani uchun, bezovta qilavergani uchun so'ng bu yerga olib keldik, Surjimet klinikasiga murojaat qildik. Natija yaxshi. Doktorlarga rahmat, shu ko'nglimizdagidan ham yaxshi xizmat qilib turibdilar. Shunga xursandman men, eng asosiysi. Hech qanday kamiz yo'q. Hamma narsa joyida. Men hozir operatsiyadan keyin dim yaxshi his qilaman o'zimni. Oldinlari nafas olishim qiyin edi, burnimning shakli yaxshi emas edi. Hozir endi Demak, rinoplastika. Havo rinoplastika. Natijadan xursandmiz? Dim xursandman. Doktorlarimiz ham ajoyib, yaxshi muomalalar, yaxshi qaraydilar. Dim professional deb o'ylayman. Men boshqalar borman. Shu yerga kelaman navbasam. Qizingiz ham operatsiya? Qizingiz ham shu yerga ishonganim uchun shu yerga keldim. Boshqalar tavsiya etmadim. Operatsiya bo'lgan? Havo bo'ldi. 1 yil bo'ldi menikini. Yaxshimi? Havo, Xudoga shukr yaxshi. Bom nafas olishimdan qiynaladi. Bosh og'rig'imda, oyoqlarimda og'riqlar bo'lar edi. Yotganda yaxshi nafas olmasa edi. Operatsiyadan keyin yurib ketdi. Ajoyib. Inson salomatligida quloq, tomoq va burunning ahamiyati beqiyos. Erkin nafas olish, yaxshi eshitish va sog'lom ovoz hayot sifati uchun juda muhim. Bugungi suhbatdan angladikki, ko'pchilik e'tibor bermaydigan kichik belgilar ortida jiddiy muammolar yashiringan bo'lishi mumkin. Shuning uchun har qanday bezovtalikda mutaxassisga murojaat qilish muhim. Shifokor bo'lish uchun oddiy bilim yetarli emas. Shifokor bo'lish uchun har kuni kim uchundir kurashish, kimnidir tashxisini to'g'ri qo'yish, kim uchundir mehr berish albatta muhim hisoblanadi. Demak, bugun biz Surjimet klinikasida shifokorlar hayoti, bemorlarga bo'layotgan e'tibor bilan
yaqindan tanishdik. Yana siz bilan uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.